Bugungi kichik qahramonimiz bilan tanishing. Xoch Akbar Muhammadjonov. O'zi yosh bo'lsa-da, sizu bizni qoyil qoldira oladi aql zakovati va xatti-harakatlari bilan. Familiyam Muhammadjonov. Tanishtirib qo'yamiz. Dokumenti yaxshi bo'lsa qo'yamiz, dokumenti yaxshi bo'lmasa shtraf so'rayman. Anglaganingizdek, Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti taqdim etadi. Assalomu alaykum. Davlatimga qisqa dildan xizmat qilaman degan shior bilan kelgan ekan. İsmim Xoch Akbar. Katta bo'lsan kim bo'lasan? Katta bo'lsam Melisa bo'laman. Yay bo'laman. Shuncha men formani oldim. Doim bog'chaga kiraman, shu narsalarni o'rganib ketaman. Yayning vazifasi nima? Yay yo'lda nazorat turadi. Avariya bo'lmasligi uchun. Mashinalar bir-biriga urilib, yay mashina to'xtatadi. Aha. Mashina to'xtatib, keyin dokumentlarni tekshiradi. Keyinchi? Keyin yaxshi bo'lsa, qo'yvoradi, yaxshi bo'lsa shtraf to'laydi. Qanaqa to'xtatadi mashinani? Ne, o'zingizni. Hujjat yaxshi bo'lmasa, shtraf nimaga tiqadimi? Ha, pul to'lataman. Dokumenti yaxshi bo'lsa, qo'yvoradi, dokumenti yaxshi bo'lmasa shtraf to'laman. Keyin pul to'lataman, pulni davlatga to'laydi. Assalomu alaykum. Yaxshi. Mani otim Xoch Akbar, siz otingizchi? Mani otim familiyam Muhammadjonov. Tanishtirishga ruxsatingiz bormi? Hujjatlar joyidagi yo'l qoidasiga amal qiling. Uning orzulari ayni mana shu yerda kurtak ocha boshladi va vatanga sidqi dildan sadoqat bilan xizmat qilishdek ulug' maqsad qo'ydi. Bog'chada bolalarni tarbiyalashda va ularni kasbga o'rgatishda nimalarga ahamiyat berasizlar? Har bir kelgan tarbiyalanuvchilar birinchi kundanoq nimaga qiziqishi bor, har bir bolani o'zini orzu umidi bo'ladi, qaysidir kasbga aynan qiziqishi bo'ladi. Shu kasbga qarab yana hamda rivojlantiramiz. Birinchi kunidanoq nazorat qilamiz. Xoch Akbar misolida oladigan bo'lsak, Xoch Akbar bizning ta'lim tashkilotimizga birinchi kuni kelgandanoq tarbiyachisiga men gayi xodimi bo'laman va davlatimga qisqa dildan xizmat qilaman degan shior bilan kelgan ekan. O'shanga mana davlatimiz tomonidan, davlatimiz rahbari tomonidan maktab kichik ta'lim tashkilotlariga shuncha e'tibor qaratilyapti. Ichki ishlar bilan birgalikda GAI xodimlariga bolalarga dars o'tishga qulaylik yaratilish uchun gilamchalar, belgilar berilgan. Har oy GAI xodimlari bizning muassasaga kelganda, dars berganda yana ham Xoch Akbarda kasbga bo'lgan mehri, kasbga bo'lgan qiziqishi yana ham uyg'onadi-da. U bolaga yana ham oldiga bir yaxshiroq maqsad qilib qo'ymoqda shu ishdan. Dadam ishlarda ishlaydi. Havas qilaman, menga har xil narsalarni o'rgatadi. Bolalarni kelayotgan bayramni bilan tabriklayman. Yaxshi bolalar bo'linglar, narsheni qilmanglar. Agar yaxshi bola bo'lsangiz, sizlarga adolat sog'olib beradi.
Unda har o'yinchoqlarim bor. Melisa mashinalarim bor. Yonadigan, eshigi ochiladigan. Menga o'yinchoqlarim orasidan gay mashinasi yoqadi. O'shani har kuni o'ynaysanmi? Har kuni. Chunki qiziqishim sababi balonni yumshatadi, tezda yurib ketadi. Unda qilsam tezda yurib ketadi. O'zining yo'lini topib qaylib ketyapti. Iqtidori, iste'dodi yuksak bo'lgan yurtimizning ertangi egalarining safi ko'payaversin. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti butun dunyo bolalarini bayram bilan samimiy tabriklaydi.